eritmalar o'zbekcha to'plamda o'ttizinchi test ruscha to'plamda yigirma uchinchi test bir yuz ellik gramm sakkiz foizli misik sulfati eritmasida qanday massadagi demak mis sulfat pentagidrati ya'ni bu um, kristalogidrat eritilganda eritmaning foiz konsentratsiyasi ikki martaga ortadi ikki marta ortish uchun o'n olti foiz bo'lishi kerak bir yuz ellik gramm eritma bor bizga bunga qo'shishimiz kerak mis sulfat Хўп, hop 5 та сув. suv массаси, massasi массаси 160, 5 та yuz массаси 90, suvni массаси 250 бўлади. 250 ikki yuz молда қўшамиз, айталик x ellik қўшамиз, 250 x бўлади. 250 x. Бу умумий масса бўлади. umumiy massa endi dastlab bir yuz ellik gramm eritmani ichida sakkiz foiz tuz bor yuz e, foiz buni hammasi sakkiz foizi tuz sakkiz foizini hisoblaydigan bo'lsak o'n ikki gramm chiqadi dastlab o'n ikki gramm tuz bor o'n ikki -de. gramm tuz demak eritmada va unga qo'shilyapti bir yuz oltmish k m mana bu x mol qo'shilyapti bir x qo'shiladi. shunda massa ulush nol o'n bo'lishi kerak foiz 16% olti bo'lishi kerak ikki marta oshish uchun foiz 16% olti bo'lishi kerak massa ulush o'shanda nol bo'ladi hozir buni 100 ga ko'paytirib 0.16 qilib o'tirmadim shunchaki massa ulushda yozib ketdim nol ya'ni massa ulush bilan foiz 100 ga farq qiladi 100 ga bo'lsangiz massa ulush 100 ga ko'paytirsangiz foiz endi ushbu tenglamani ishlaymiz 0.16 ni oltini bir ko'paytiraman bu yerdan demak 24 kelib chiqadi 24 to'rt plyus ikki yuz ko'paytirsam 0.16 ga 40x kelib chiqadi barobar 12 ikki plyus bir yuz oltmish ik o'n demak ayiraman Ayirish bo'lib o'tadi bu tomonga 12 qoladi 160 dan esa 40 ni ayiraman demak 40 bu tomonga minus bo'lib o'tadi 120x qoladi x barobar nol butun bir chiqdi nol butun bir degani ushbu moddadan msulfat pentagidratda nol bir mol olish kerak massasi bo'lsa ikki yuz ellikni ko'paytirsam nol birga okay, yoki ikki yuz ellik k yigirma besh gramm bo'ladi yigirma besh bu b variant